Voy, nima bo'pti? Bo'ldi. Uf, uxlaverib jonga tegib ketdi. Biluvdi qo'y. Nega shuncha battar YouTube'ga video qo'ymasdan sababini aytsam, sababi mazza qilib video qo'ymasdan mazza qilib uxladim. Diyor bilan o'ynab. Shunga video qo'ymadim. Ertaga enimi ko'p Big Diyor, Big Craft bilan, haqiqiy ismi bilan aytaveray, Diyor bilan har doim shun bilan endi ko'p shun bilan videolar ertaga. Sizlar esa kutib tursalaring, qiziq videolar olishni boshlayman. Bo'pti unda. Uyga bir mana bu yerdan so'rashib kelay. 2 kun Minecraft'da bo'lmadim ham. Minecraft o'ynamadim. Faqat kompyuter o'ynab o'tirdim. Yor bilan o'ynab. Nima qilyapti bu o'yini? Nima qilyapti bu yerda bular? Nima qilyapti bu yerda eshik? Yetil topib olaylik. Qaytdasizlar, yetillar. Ana. Qalaysan, buga. Qalaysan, yetil. Ha, yaxshi, mat. Jonaver qayerga ekan bilmaysanmi? Bilmayman, men ham yo'qolib qolganman. Ha, hozir ko'raman. Go'laylar. Nima edi? Jonaver qayerga ketgan? Sizlar har doim ko'chada yurasizlar-ku. Bilmayman, men ham ko'rganim yo'q. Ha, hozir. Tuyam ko'rmagan. Jonaver yo'qolib qolgandir yo. Chiqib qolishi mumkin. Hozirdan so'raylikki. Nimani eslamaysan? Jonaver qayerga ketgan? Bilmayman, yo'qolib qolgan. Yo'qolib qolgan? Ha, menga shunaqa deyishgan. Kim aytdi? Oldindagi qiz bola yetim. Ha. Assalomu alaykum yanga. Alaykum assalom. Jonaver qayerga ketgan bilmaysizmi? Bilaman, yo'qolib qolgan. Ha, yo'q. Hamma odam yo'qolgan deyishdi. Yo'q. To'xtanglar. Mana, bola ekan, xulasa ekan. Yo'q. Bu yerda nima telefon turibdi? Ko'raylikchi. iPhone 7'da tozalaylikchi. Nodir hada. Jonaver. Jonaver nima aytdilarki yo'qolib qolibdi. Rostdan mana. Bitta shunaqa o'ziga. Tezroq qo'ng'iroq bo'laman. Bolalar yetil. Yetil. Ha, nima deysan? Maytdagi bolalar senikimi? Ha, meniki. Uyga tezroq olib kel, eshikni yopib uxlab o'tirgan. Nimaga? Birpasdan keyin yana bitta odamlar kelib bolalaringni ham o'g'irlab ketishi mumkin. Yo'q. Ha, tezroq olib kir uyga. Sizlar ham kiringlar. Hop. Men ham uyga tezroq borish kerak. Ana Jonaver. Oyoq izi. Qummi? Qo'liga o'xshayapti. Yoki краска. Короче. Liq. Rostdan ham краска ekan. Краска emas, ey, qon ekan. Izi, oyoq izi. Ana aytgan deyaptim-ku. Men ham ko'p kirib ikkinchi qism, boshqa qismda olib kelaman. Tezroq bor. Ay, yo'q. Ay, durib qoldim. Tezroq kirish kerak. Bo'ldi, o'sha yerda yotaman. Eshikni quloq qo'yishim kerak. Xuddi shu. Nima bo'lyapti? Qulamayapti. Man telefonni sindirib yuboraman. 1, 2, 3. Mana ochib yubordim. Sehrlangan qilishim qani? Ma. Qo'yib qo'yibman-ku. Ma. Bo'ldi. To'g'ri. Hech qo'lim tiyapti. Kechiring, ertalab bo'ldi. Keyin kutinglar, ertaga uxlab qolinglar. Обед da chiqadi xabar bor. Bo'pti, xayr bolalar, sizlarni yo'q bo'ldi. Like obuna bo'linglar. Sizlarga rahmat oxirgi ko'rganlar uchun. Hammaga xayr bolalar.